Mana, mana, qarab tur. Urasan urasan. Urganingda mana shu, urganingda. Mana shunda. Bo'sh tur, bo'sh tur. Ha? Korpus bilan 10 yelka. Korpus 10 yelka. Korpus. Tushundingmi? Korpus. Mana. Boshla. Ha? Ana. Yaxshi, yaxshi. Boshlaylar. Aka, oyoq kiyim bilan bu yerga mumkin emas. Aka, kechirasiz, oyoq kiyim bilan bu yerga mumkin emas. Mumkin emas deyapman. Tinch deyman. Nima edi? Sen bor. Men buni yerga sanchib qo'yayim, ha? Ey! Nima bo'lyapti bu yerda? Ovolaring mana. Malika mana qara. Tushundingmi? Ha? Bu yerda masalan biz mana. Mana bu masalliqlardan voz kechib, o'rniga tropik mevalardan tashkil topgan turli xil salatlarni tayyorlasak juda yaxshi bo'lardi. Nima deysan? Baki, sen bilan bir gaplashib qo'y. Ularing, ularing. Aka. To'xtama. To'xta dedim. Malika. Xo'p. Kelajakda jahldor eri bo'lib qolsa. Buni hech qanaqa qo'rqinchli joyi yo'q. Nima qildi? Bilasanmi, har qadamini tergaydi. Rash qilib ko'chaga ham chiqarmaydi, umuman bor-u. Nima qildi? Qo'ymaydi-da. Mehribon yering bo'lsa, hamisha yoningda bo'ladi. Kana. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Bo'ldi.
Tan sıhhatli xotirjamlikni bergin. Farzandlarimning baxtini ko'ray, sog'-salomat yurishsin. Ilohim, yaxshi kelinlar qilay. Farzandlarim orqamda qolsin. Amin. Allohu akbar. Malika bilan birga ishlaysan, ha? Ha, birga ishlaymiz. Unda qarab yurgin. Malika bilan bizning uydagilarning rejasi bor. Ha? Har kim atrofida o'ralashib yurmasin. Mayli, xo'p. Eplay olasanmi o'zi? Agar eplay olmasang, meni yonimga kelgin. Men eplay olmaydigan ish o'zi yo'q. Boshqa tomon. Yaxshimisiz aka? Ha, qayerdan kelyapsan? Haligi o'rta og'aynilarim bilan edim. Sochi uzun og'aylaring bilanmi? Yo'q, nimaga unaqa deysiz? Qaytib kechikma. Xo'p. Oyimni xavotirga qo'yib. Xo'p. Bo'lmasa dadam aytgan ishni qilaman. Faqat shu emas, aka. Ha. Keyin futbolkani ham chiroyli qilib joyiga qo'yib qo'y, xo'p? Dazmollab yuvib. Xo'p. Futbol kiyishim qoladi. Ey qiz. Ey qiz. Yordam kerak emasmi? Ko'tarish, ko'tarish, balonni ko'tarish kerak. Ha. Hozir. Mana. Nega kulyapsiz? O'zim. Jinni. Hammas joyda. Tuzatib qo'ydim. Ketishingiz mumkin. Voy, to'xtang. To'xtang. Mana bu pulni olib qo'ying. Men bu ishni pul uchun qilganim yo'q, singlim. Bu dunyoda hamma narsani pul bilan hal qilib bo'lmaydi. Bu pullaringizga yaxshi qiz. U bu narsa olib yirsiz. Voy. Rahmat.
Arziydi. Tövbe, uzun olishin chi. Uf. Qaravaring. Labay. Biror nima buyurasizmi? Kechirasiz. Pulim uyda qolib ketibdi. Cho'ntagimga solish yodimdan ko'tarilibdi. Agar iloji bo'lsa, keyin safar tashab ketaman. Hisobni olsam bo'ladimi? Malika qaravor. Pullar qolib ketgan ekan. Kechirasiz. Uyda qolib ketibdi. Mayli. Unaqada bugungi idish tovolarni yuvib berib ketasiz. Tushunmadim. Bugün gidiş tavalarını yuyup getiz. Yok e. Mamlaka kısa içi. Vay. Yaş kalayım. Vay. Hey. Tinchlikmi bo'ldi? Tinchlik emas. Hey, ketdi. Sharsa qilmadimi? Hayda. Bilasizmi, o'zi ba'zilar firibgar bo'ladi. Cho'ntagi quruq, e'tiborni tortmoqchi bo'ladimi? Tushunyapsanmi? Ey, to'xta, to'xta. Ey. Ana u kechagi bola emasmi, meni sharmanda qilgan? Ha, o'sha. Qaysi? Menga qara. Suhrob, gapim ne eshit? Shu balani oldimga olib kelgin, xo'pmi? Alamim bor unda. To'xta. Kecha sen bilan ko'rishgandik, adashmasan. Shunaqa. O'shanda javozingdan ketding. Bir gaplashib qo'yaman dedim-u, kel qo'y dedim-de. Xohlasang hozir gaplashamiz u. Mayli, biz keyin gaplashamiz. Hozir seni Malika chaqiryapti. Kim u Malika? O'zing tanirkansan. Menda nima ishi bor ekan? Borsang bilasan. Men kerak bo'lsam o'zi kelsin. Borib ayt. Qishaqa degan. Alo, o'zing kelarkansan. Ha, Suhrob. O'zing kelarkansan deyman. Nima? O'zing kelarkansan deyman. Men borarmishmanmi? Tezroq ye. Hozir mendan ko'radiganini ko'radi u. Ha, kelarkanmi? Kelarkan. Siz kim bilan hazillashayotganingizni bilasizmi o'zi? Men hech kim bilan hazillashganim yo'q. O'zi o'sha kunga qilgan hunaringizdan haligacha qonim qaynayapti. Hozir ham chaqirtirsam o'zi kelsin debsiz? Shunaqa dedi. Siz meni kimligimni bilasizmi o'zi? Voy, bilmaysanmi? Endi bildim. Dadangni tanti qizisan. Nima? Yana haqorat qildimi meni? Suhrob. Bo'linglar, aytinglar, kechirim so'rasin mendan. Kechirim so'ra. Oy!
yomon urarkan u. Menga qara. Etmaysanmi uraman? Bor gapi bo'lsa, men ketdim. Vaqtim yo'q. Sihrob, sen nega bu kuchayib olding? Tur o'rningda. Ko'rmaysanmi? Yomon urdi-yu. Sen nimaga indamay qarab turibsan? Gapirmaysanmi? O'zing hech kimga gap bermading-ku. Yana nima deysan? Yaxshilikcha kechirim so'rashingizga imkon bermoqchiman. Shuning uchun keldim meni yonimga. Shu uchun. Kechirim so'ramasangiz hovurimdan tushmayman. Unda so'ramasam-chi? Unda sizga juda yomon bo'ladi. Faqat qo'rqitib o'rarkansiz-da? Oxirgi marta ogohlantiryapman. Bu qiz nima qilsa bo'ladi? Meni bir joyga olib borib qo'ysangiz, men sizdan kechirim so'rayman. Kelishdik-a? Xo'sh, nima deysiz? Ma'qulmi? Ha? Tiz cho'kib kechirim so'raysiz. Yalinib kechirim so'rayman. Meni kechirim so'raydi deb keldingizmi? Shunaqa. Eng katta muammoingiz shu bo'lsa kerak. Shunaqa. Siz nimaga kulyapsiz? Afrikada odamlar ochidan o'ylayapti. Muz okeani erib ketyapti deb muammo qilishadi. Muammoni kattasi shu yerda ekan-u. Menga qarang. Meni shu paytgacha, shu yoshimgacha hech kim haqorat qilmagan. Bilasizmi shuni? To'g'riga, yuring. Asabimga o'ynamoqchimisiz? Meni gaplarimni eshityapsizmi o'zi? Nima? Menga qarang. Meni asabimni o'ynamaysiz. Hamma narsani chegarasi bor. Meni dadam. Alo. Taksida man, taksida. Ko'rsatib qo'yma hozir taksini. Taksida man. Oy. Jinni pinni bo'lib qolganmisan? Telefonimda nima ayb? Uzr so'rash kerak edi. Kreditga olgandim bu telefonni. Sizga rahmat. Uyimga olib kelib qo'yganingiz uchun. Voy! Uyimga? Hey, to'xtang, to'xtang. Qayoqqa ketyapsiz? Bo'ling, kechirim so'rang. Taksi puli berish esimdan chiqibdi. Voy! Bunisi juda ham oshib tushdi-ya? Menimcha oshiqchasi bilan berdim. Bo'ling, kechirim so'rang. Qilgan ishingiz uchun. Katta qiz bo'lganingizda kechirim so'rayman. Endi bo'lsa, to'g'riga, o'nga yursangiz, katta ko'chaga olib chiqib qo'yadi. Voy! Kechirim so'ramaysizmi? Shunaqami? Endi qilgan ishingizga javob berasiz, tushundingizmi? Xayr. Meni qara, shug'ullanlaring tez-tez. Bo'l, boshla, boshla. Yana, yana. Qo'lingni tushirma, qo'lingni ko'tar. Yaxshilab, yaxshilab. Sajjari qo'lilar degandan xabaring bormi? Ha, bor. Tushirma qo'lingni, tushirma, tushirma. O'rniga musobaqaga chiqib bersin-chi. Ilojim yo'q. Nega? Himoya, himoya, himoya qil.
muammolarimni hal qilay. Ko'tar qo'lingni ko'tar, tushib ketmasin tirsaging. Ertaga shug'ullanishga kech qolmagin. Xo'p. Mana bu tarqaganlar bor-ku? Ha, mana, to'g'ri aytyapsiz. Mana shular miyadagi o'zgarishlar. Bu yerda ham beryapti-da mana. Bunda oqib. Mana bu yerda ham o'zgarish bor. Anchadan buyon qiynalib yurgani ko'rinib turibdi. Mana buni qarang. Nima qilib yuribsizlar ko'chada? Ha? Daydib, hamma bilan mushlashib yuribsizlarmi? Hech narsa qilmadimi sizlarga? Dada! Voy! Ha, bolam, o'zlaringizga hech narsa qilmadimi? Ha? Yo, dada. Yuzlaringizga hech narsa bo'lmadimi? Yo, hech narsa bo'lmadi. Ha, keluvdi, bitdi o'zim. Burda so'rayotgan. Dada, nima qilyapsiz? A, bularni urishib qo'ying desam. Nega bunaqa qilyapsiz? Urishyapman, urishyapman. Qani yerga tayanchi, tezroq bo'l. Sen ham. Dada. Yerga tayan. Ko'rdingizmi bularingizni? Bo'l, bo'l, bo'l. Hop. Bir. Bor, bor, bor. Ishlaringni qilavergan onasi bor. Aytganimni qilsaychi. Bo'l, bo'l. Bo'l, qani. Yaxshi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bo'ldimi? Ay. Ya? Ha? Nima qilib o'tiribsan bu yerda, bolam? Ha, o'zim ajoyib. Xonangga kirib uxlasang-chi, qizim. Boraqa. Hozir kiraman, oyijon. Bo'ldi, turing. Sardor, sizga asabiylashish mumkin emas. Rahmat. Salom. Yaxshi keldingizmi? Yana sizni ko'rganimdan xursandman. Shoshib turibman. Qani, qayding? Menga qarang, unaqa maynavozchilik qilmang. O'zi shundog'im kechasi bilan asabim buzilib uxla olmadim. Mayli. O'tgan ishga salovat. O'tiring, ketdik. Chi mashinada men sizga taksichi emasman. Ko'p taksichilarni topgan gapi shu. Men taksichi emasman. Ishdan keyin ozgina kira qilaman. Qo'shimcha daromadni zarari yo'q. Xullas shunaqa gaplar. Chin bo'ling, kechirim so'rang. Ochqoringa kechirim so'rab bo'lmaydi. Undan ko'ra borib, qorinni to'yg'izib, ovqatlanib, kuchi yig'gandan keyin kechirim so'rasam bo'lmaydimi? Hali hammasi uchun javob berasiz. Bilaman, xotirjam bo'ling. Hammasini hisoblab yuribman. Oxirida yo'q, bitta qilib yig'lab kechirim so'rayman. Qani? Bo'ling. Kecha jahl qilib ketib yuborganingizdan keyin ertaga boshqa taksichi yollayman deb o'ylagandim. Adashgan ekan. Siz bir ishga kirishsangiz, mas'uliyat bilan yondashar ekansiz. Shu jihatingiz menga yoqdi. Iltimos, g'ashimga tegmang. Bilasizmi? Jim keting. Gapirmayman. Gapirmayman. Umuman gapirmayman. Umuman gapirmayman. Aniqmi? Aniq. Gapiraman. Yo'q. Ha.
Yok. Ha. Yok. Yok. Ha. Düşmeyiz mi? Marhamat. Rahmat iltifot uchun. Ha, ovqatlanib bo'lib, hammani oldida mendan kechirim so'raysiz. Obbo, xo'p dedim-ku. Bo'ldi endi. Bu safar meni aldab keta olmaysiz. Tushundingizmi? Xo'p, tushundim. Bemalol buyurtma bering. Tez tayyorlab olib kelishadi. Hormi, charchamayapsizmi? Hozir, shunday bir daqiqa, o'rtog'im oldiga borib keling, xo'p. Ha, rahmat. Ye, do'stim, yaxshimisan? Qalizon o'rtog', yaxshimisan? Rahmat. Tuzumisan? Ishlaring yaxshimi? Nima qilyapsan bu yerda? Ishlayapman. Nima ish qilyapsan? Endi shu yerda ishlab turibman o'rtog'. Yur, o'tiramiz. Yo'q, menga mumkin emas. Yur, gaplashib olamiz. O'tiramiz, yur. Ha, bo'pti, yur. Qani boshla o'zing. O't. Yur. Tanishing. Yoshlikdagi o'rtog'im. Assalomu alaykum. Sanjar. Tanishing. Qani o'rtog'i o't? Men ham. O'ta qol endi. Bo'l. Qo'ling yaxshi bo'lib qoldimi? Ancha yaxshi. Mashg'ulotda ko'rinmayapsan. Siz yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Endi bormaysan mashg'ulotga. Bolalar bilan seni juda ham sog'indik. Mashg'ulotdan tashladim o'rtoq. Tinchlikmi? Oilada yolg'iz farzandman. Ishlamasam bo'lmaydi o'rtoq. Sizlar bemalol o'tiraveringlar. Hop, men shu yerdaman. Bo'ldi, bo'ldi. Gaplashamiz. Hop. Yaxshi o'tiringlar. Maktabda bolalar bilan pul yig'ibotdi kopta olgani. Shuning uchun salla ham berlaring. Birga kopta tepamiz. Chiqar. Ovqatlanish pulim qopti. Bo'laveradi. Buni bera olmayman. Men olgan narsamni qaytarib bermayman. Ber dedim. Bermayman. Ber dedim senga. Ma. Ber dedim senga. Bermayman. Ber. Qaytar bermasmiş. Yur. Ketdi. Alo. Ha. Men tayyorman. Sal turib aloqaga chiqaman. Xo'p. Nima deyotgandingiz? Siz hali sportchi emasmi-dey? Ha, ozgina sportdan ham xabarim bor. Malika, yaxshimisan? Ha, rahmat. Nimaga yo'qsizlar, tinchlikmi? Ko'rmaysanmi, hamma mendan qarz so'rab kelaveradi. Bilasanmi, meni ko'nglim bo'shda. Bilishadi. So'ramasligimni.
Şunaqa, o'zi so'ragani katta pul emas. Berdim, oyoqqa tursin, yoshligimni eslab yursin deb. Shunga ishlanib qolgandim. Ha, xursand ko'rinasan. Yo, o'zim. Ha, sen ishingni qilaver bo'lmasa, men ichkarida bo'laman, xo'p? Bo'pti, ko'rishamiz. Mayli, boraqol. Bo'pti bo'lmasa. Kiravering. Mumkinmi? Hmm. Kes Zuhra. Ha. Malika. Senda gapim bor edi. Xo'p. O'zing bilasan, men maqtanishni umuman yoqtirmayman. O'shaning uchun ham shaxsiy mashinamda emas, taksida yuraman. Har xil fabrikalarim, sexlarim bor. Men bu yerda faqat savob uchun yurimman. Shunga rozi bo'lsang, turmush qursak degandim. Fabrikalaring borligi uchunmi? Restoranlaring borligi uchun. Yo'q, menga yoqasan, Malika. Shunaqa demaysanmi? Gapni shundan boshlash kerak edi. Ana undan keyin kimgadir sevgi izhor qiladigan bo'lsang, falonchi, sizni sevaman, ishqingizni o'laman deb aytasan. Qiz rozi bo'lib, xo'p, tirikchiligimiz nima bilan kechadi deb so'rasa, o'sha payt tikuv sexlaring borligini, fabrikalaring borligini aytasan. Tushundingmi? Tushundim. Bo'pti bo'lmasam, sen bora qol, mehmonlarga qara. Javob bermading-ku. Nimaga? Turmush quramizmi? Rozimisan? Ha. Sen menga sevgi izhor qildingmi? Ha. Buni iloji yo'q. Nimaga iloji yo'q? Nimaga? Zuhro, bunisi bilan seni ishing bo'lmasin. Sen mehmonlarga qaray qol. Bora qol. Mayli, gaplashamiz unda yana. Mayli. Alo. Menga tez sardor toplaring. Tez. Ey, menga qara. Lattiga o'xshab bo'shashmasan, mana aytganimni qillaring. Tushundingmi? Jo'larning otasi bo'laman. Sen o'g'illar ringga tusharkansan. Xo'p. Faqat bu jangda o'g'lim yutish kerak. Buning iloji yo'q. Ke. Bu dunyoda hamma narsaning iloji bor. Qancha xohlaysan? Sotib ola olmaysiz. Agar bilsang, hamma narsaning narxi bor. Tushundingmi? Qulog'ingga quyib ol. Hayda. Aka, aytgan manzilingizga ham olib kelib qo'ydim. Endi muomalasini qorsangiz. Aka, siz shu yerda o'tirib turing, men hozir chiqaman. To'xtang. Qayerga ketyapsiz? Chaqiruv bo'yicha keldimmi? Keldim. Manzilingizga olib kelib qo'ydim. Endi muomalasini qoringda. Aka, menga ishonib turing. Sizga ishonish emas. Men sizni birinchi marta ko'rib turibman.
muomalasi qiling-da ketavering qayoqqa xohlasiz. Aka, meni kimligimni bilasizmi o'zi? Kimligingiz bilan men ishim yo'q. Pulni to'lang-da keting. Ya? Arzimagan pulni-da mijozingizdan ayrilib qolasiz. Hoy, menga qarang. Siz shu arzimagandir. Lekin men mana shuni orqasidan bola chaqa boqaman. Tushundingizmi? Bo'ling tezroq. Bo'l chas. Aka, men 3 barobar to'layman. Shu yerda o'tiring. Menga kerak emas. Menga o'zimni haqqimni ber, bo'ldi. Boshimni og'ritma. Vaqtim tig'iz. Yana boradigan joylarim bor, bo'ling. Aka, pulim mashinada qolib ketibdi, plastikdan. Uka, jakurnishingizdan boyvachaga o'xshab turibdiz-ku. Men qara, plastikini cho'ntagingga solib qo'y, tushundingmi? Ko'tar jasadingni. Tush mashinadan. Pulim bo'lsa ko'chada yurgin, tushundingmi? Keyingi safar to'layman. Keyingi safar umuman ko'zimga ko'rinmagan. Yo'qol! Bollani yig, ish bor. Bo'pti. Chiqamizmi? Qo'rqyapsizmi? Memmi? Çüketemiz. Nasıl yıkılıp düşer? Çüketmeyeli gene. Şimdi bu. Hey! Hey! Korkarken siz o belalliydi. Siz korktu hep siz de. İyi orka gari yaptı. Attraksionlarni zavqi esimdan ham chiqib ketgan ekan. Xuddi bolaligimga qaytgandek bo'ldim. Hali ham yosh bolada ekansiz-ku. Nima? Memmi. Boringmi? Babir boshqachada. Muzqaymog'ingizni yeng tez. Gapirmang. Maza qilib ichdik-a. Mana shu yerda o'tiramiz. Ha, mana shu yerda o'tiramiz. Qara. Maza qildim. Ha, maza qildik. Shohruh aka, men hech qachon tashlab ketmaysizmi? Voy, nima deganing bu? Men seni hech qachon tashlab ketmayman. Har doim yoningda bo'laman. Muzqaymog'ingni tez-tez ye. Tinchlikmi? Bo'l. Tez-tez yesin-chi. Bo'ldi. Tur, surdik bu yerdan. Tur. Voy. Shohruh aka, to'xtang. Mendan oldin yana kimlar bilandir kelganmisiz? Sevganingiz bormi? Demoqchisiz-da? O'libmanmi? Menga nima?
yigitni kimligini aytasanmi? Qaysi yigitni? O'sha xayolingni o'g'irlagan yigitda. Ayta olmayman. Menga ham? Eng yaqin o'rtog'ingman deb yurgandim. Voy bu, mayli, aytaman. Faqat hech kimga aytma, xo'p? Xo'p, bilasan-ku. Endi gapir. Sardor. Mabodo o'sha seni ranjitgan yigitmasmi? Aynan o'sha. Esingni yig'ib olgin. Axir u seni teng emas o'rtoq. O'rtoqjon, ko'ngilga buni tushuntirib bo'lmas ekan. U senga tuzoq qo'ygan. Sen osongina irinib o'tiribsan. Voy o'lmasam. Bunga ota-onang ham qarshi. Undan tashqari men ham qarshiman. Sardor, undaylardan emas. Keyin bilasanmi nima? Men birinchi marta sevib qolganga o'xshayman. Boshingga bitta o'raymi hozir shu gapingga? Nimaga? Nima qildim? Buyoqqa. Qo'lga tushorkan-u. Mana sen bilan gaplashib oladigan vaqtimiz keldi. Senda gapim yo'q. Menda bor. Malikadan uzoqroq yur. Hozircha ogohlantiraman. Yana bir marta ko'rsam, mendan xafa bo'lma. Tushundingmi? Yo'q. Bo'ldi. Sekin rosha patlasin. Sekin rosha patlaydi aytaman. Jim tur. Senga o'xshagan bolalarni deb malikani tashab ketadigan ahmoq yo'q. Sen bilan hali yana gaplashamiz. Abdulla qarasen-chi. Sen nimani deyapsan? Sen meni turishga kelishganmiz, urushga emas. Nimani xolosa yana? Bitta yer. Olkamizga kerak, ha? Sekin. Katiyagan bitta san emas. Ha, kelinglar. Albatta kelinglar. Kutaman. Ha. Xo'p. Xo'p. Hayr. Choydan iching. Onasi? Qizing kelganda yaxshilab yotig'i bilan tushuntir. Tushuntiraman dadajonisi, tushuntiraman. Biz qanaqa qiyinchiliklar bilan to'y qilgan edik, esingdami? U paytlarda men seni sevaman deb ham aytolmaganmiz. Otang oldiga borib o'zim gaplashaman deganimda qanaqa qo'rqib ketganing esingdami? Menmi, sizmi? Dadajonimmi? Devorda miltiq osib qo'yishlarini bilib, o'zingizga qo'rqqaningizdan bora olmagansiz. Baribir borganman-ku. Borgansiz. O'sha devordagi miltiqni olib yashirib qo'yganimdan keyin borgansiz. Bu ham esimda. Miltiq endi yo'q deb qursam bo'lib borsam. Dadayni ketmon ko'tarib chiqqanini qara. Zo'rg'a qochib qutilgan edim. Esimda. Agar o'shanda dadamni bir amallab to'xtatib qolmaganimda bilmadim hozir nima bo'lgan bo'lardi. Nima bo'lardi? Mensiz qolarding. Shuda. Assalomu alaykum dadajon. Keldingmi qizim? Kel, yaxshi keldingmi qizim? Nimani nishonlayapmiz? Nima xursandchilik? Xudo tomondagilar kelib ketishdi. To'y kunini belgilab qo'ydik. Shunga xursand bo'lib o'tiribmiz. Mayli, men bo'lmasa xonamga bora qolay oyijon. Yaxshi o'tiringlar, xo'p? Yaxshi o'tiringlar. Nuqul shunaqa qovun tushirasan. Bor. Gaplashib chiqqin. Hozir. Yotig'i bilan tushuntirgin dedim-ku senga.
Aka, uydamisiz? Kim bor? Bu yerda ham yo'qlar. To'rtni qo'yib qayoqqa ketdi ekanlar? Tinchlikmi aka? Tinchlik. Suv aka. Xo'p. Mana aka. Nima bo'ldi sizga? Qanaqa dori bular? Ha? Xavotir olma. Boshim biroz og'ridi xolos. Hammasi yaxshimi? Nimaga unda dori ichyapsiz? Endi kech kelishlaringni yig'ishtir. Katta yigit bo'lib qolding. Unaqa jiddiy emasmi? Oyimga aytib o'tirma. Hozir oyimni xursand qilamiz tushib. Ha canım kızım. Seni hafa qilib qo'ydimmi? Meni tabiatimni bilasan-ku canım bolam. Ertami, kechmi? Qiz bolani o'z uyidan o'zga uyga kelin bo'lib ketishi taqdiri azal. Azmaki ham juda ham yaxshi inson. Dadangga quda bo'laylik debdi. Buni nimasi yomon? Ha, endi qolaversa dadangni Azim akadan qarzi bor. Qarz? O'zi senga nima bo'ldi qizim? Axir qachondir baribir turmushga chiqasan-ku. Yoqtirib qoldim, oyi. Nima? Voy. Voy, qizim, nimalar deyapsan? Yig'ishtir bunaqa gaplaringni. Voy. Yoqtirib qolganimish. Voy, toba. Dadangga men bu gaplarni qanday aytaman?
Ha deden, çi deden. Axir azim akaga va'da berib qo'ygan-ku. Erkak kishining lafzi nima bo'ladi? Bu gaplarni qanday aytadi u odamga? Voy qizim ey. Sizlarga shuncha qarshilik qilishsa ham, mana turmush qurdinglar-ku. Baxtli yashab kelyapsizlar-ku, oyijon. Dadangga bizga bergan shuncha mehridan keyin bu ishlaring to'g'ri emas, qizim. Tug'ilgan kunlaringiz bilan, oyijon. Rahmat, bolam. Umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat. Ey arzanda, ke. Hozir. Onajonim o'zimni. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat. Sizlar har doim yonimda bo'linglar. Meni baxtim. Har doim sizlarni sog'-salomat ko'rish. O'sha kunlar menga nasib qilsin. Qanoy, o'tiring. O'tiring, o'tiring. To'rt olib kelaman. Gullol, ha, tezroq bor. Voy bu, muncham chiroyli bo'lmasa. O'zingizga o'xshaganda, oyi. Qani? Keling, oyi. Kesing buni. Tabriklaymiz. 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 Ana. Yana bitta. Ana. Endi mazza qilib yeymiz. Yaxshi o'tiringlar. Hozir choy damlab kelaman. Voy. Voy. Nima qilib qo'ydinglar? Dadang kelsin, aytib beraman. Ozgina sabr qilib tursanglar bo'lardi-ku. Esingdami? Yoshligimizda oyim tug'ilgan kunlardagi tortni gulini yeb qo'yodik. Esimda, esimda. O'shanda oyim mehmonlarga gulsiz tort olib kirgan edilar. Keyin ertalab kecha ko'chada o'tirib chiqqanmiz qo'rqqanimizdan. O'shanda hammasi seni deb bo'lgandi. Shuni yemaylik deganingda ko'chada o'tirmasdik. O'zi ham rosa ham ochopat bola edingda, yoshligingda. Yeb to'ymas. Tinchlikmi, oyi? Nega yig'layapsiz? O'zim shunday. O'zi Alloh onalarni yaratganda xursand bo'lsa ham, xafa bo'lsa ham yig'laydigan qilib yaratgan ekan. E'tibor bermanglar. Mayli. Oyi, keling men sizga o'zim tort yedirib qo'yaman. Rahmat, bolajon. Oyijon. Ana. Ol. Tortingni yemaysanmi, o'g'lim? Yapman, yapman, oyijon. Ha. Oyi. Har yili esingizda bo'lsa, rasmga tushardik tug'ilgan kuningizda. Ha. Bor. Telefonni olib kel. Rasmga bo'lsa, rasmga-da. Thank you.
uyi boplabsizlar-ku. Bizaniki o'xshab ketar ekan-u, faqat sal torroqmi deyman. Nima? Yo'q. Bizani uyimiz torroq. Bu gul soladigan idish-ku. Ko'rsam bo'ladimi buni? Bemalol. Toshlar zo'r ekan-u. Nimaga kelding o'zi? Haligi sardor bor-ku. Xo'p. O'sha malikani atrofida o'ralashib yuribdi. Har ko'rganida 3 ta fabrikam bor, sexlarim bor deb karillab yuradi. Aslida 1 tiyini ham yo'q. Voy, qo'limni chiqarib olay. U bilmaydi menga o'xshagan kamtarin insonlarni yaxshi ko'rishini. Eplolmayapsanmi shuni? Yo'q, nega eplolmayman, eplayman. Kelishingdan maqsad? Ha. Ko'p e'tibor talab qilyapti, ko'p vaqt ketyapti. Bu yog'ini o'z bilasiz. Ana. Rahmat. Mana bundan hech qo'limni chiqara olmayman. Al, senga shu. Mengami? Senga. Rahmat. Sardor nima qilamiz endi? Arqonni uzun tashlab qo'yamiz. Ko'ramiz, qayergacha borar ekan. Bo'ldi, kelishdik. Unda qo'ng'iroqlashamiz, xabarlashamiz. Mayli. Sog' bo'ling. Sog' bo'l. Javobladim-da. Suqrob. Sindirdingmi? Ha, sindirdim. Qo'limni chiqarishim kerak edi-ku. Ataylab o'zim sindirdim. Mayli. Qo'yaver. Men o'zim Sardor bilan gaplashib olaman. Ha, mayli. Oy. Buyurmadi. Nima bo'ldi? Siz bilan boshqa ko'risha olmaymiz. Nega? Dadajonim. Azim aka deganga qarz bo'lib qoldilar. Siz bilan kelajagimiz yo'q. Men dadam uchun, oilam uchun hamma narsaga tayyorman. Menga ishonasanmi? Ishonaman. Unda hammasi yaxshi bo'ladi.
Sen o'zingni kim deb o'ylayapsan? Ko'rpangga qarab oyoq uzat. Sen uni teng emassan. Buni yaxshisi o'zim hal qilaman. Tushundingmi? Mana sen uni teng emassan. Menga qara, erkakcha hal qilamiz. Agar ringda men yutsam, malika men bilan qoladi. Kelishdingmi? Aman bo'l. Nega shu narsalarni menga oldinroq aytmadilaring? Nima, meni qarshi chiqadi deb o'yladinglarmi? Men qarshilik qilarmidim? Axir men seni baxtingni o'ylayman. Men seni kelajagingni o'ylayman. Menga sen baxtli bo'lsang bo'ldi. Nima, meni bu narsalarni tushunmaydi deb o'yladinglarmi? Xullas, bundan keyin qanaqa muammo bo'ladigan bo'lsa, menga aytinglar. Birinchi bo'lib, men bilay shu narsani. Xo'p. Men o'zim hammasini hal qilaman. Unaqa mendan yashirib yurmanglar, xo'pmi? Xo'p, dadajon. Bo'pti, boraver ishingga. Rahmat, dadajon. Arzimaydi. Assalomu alaykum, hurmatli boks sporti muxlislari. G'oliblar va sovrindor bo'lgan sportchilarga chempionlik kamarini Osiyo Kubogi g'olibi, boks sporti Toshkent shahar assotsiatsiyasi rahbari Muzaffar Azimov topshiradi. Olqishlaringiz azizlar. Bosh ko'rish yo'q. Beldan pas ko'rish yo'q, qo'lni orqasi bilan urish yo'q, boshni orqasi ko'rish yo'q. Tayyormisizlar? Boks! Yaxshi zarba, yaxshi! Chap qo'l bilan ko'p hujum qilar ekan. Bo'shashma o'g'lim, bo'shashma!
Geç otur. Bir. İki. Üç. Dört. Xullas, MRT xulosasiga ko'ra sizni bosh miyangizda kuchli salbiy o'zgarish bor. Keyin javobini o'zimga aytasiz deb qo'ymaganingiz uchun aytaman. Qolgan umringizni mazmunli o'tkazishga harakat qiling. Olti. Yetti. Tayyor musun? Boks. Stop. Gelmez. Yaxşı başladık. Dalga yapsan fakat. Dalgıma. Dalgıma. Eşli yapsan mı? Çalkıma çalın, çalkıma! Dur yaptı o! Anakaskı dur yaptı o! Ey meyhe Recep lan! Uzi yeni kol gel! Anakaskı dur yaptı o! Sen çimpiyonsan sen, işlepsen o! Yemez, sen çimpiyonsan sen! Ya! Uzi yeni kol gel! Tinçlen, tinçlen! Şunu yapsan mı tinçlen? Galiba biz tamamdı! Olkışlar! Sizem az günü bozuyam onun yanında bulayım, delde bulayım. Akemge fakat siz yordan beri olasız. Hazır o ringde, hazır ak barışımız gerek. Siz için kuraş yaptı, çün seyisçi. Sabina, o'zingni bos. Hozir biz unga namuncha shoshmasang. To'xta. 2-chi raund. Katiraki to'g'risi. Yaxshi. Boşaşma! Şunu halli. Yutkazı berişke tayyorman. Hoş. Evazige kança soruysan? Şükrat ekeni oylasın tinç koysayız buldu. Bile sen mi? Buni qancha turishini. O'g'lingiz g'alabasi uchun yetarlicha. Ancha o'sib qopsan. Erkak. Rozimisiz? Stop! Oy. Hangi uç? Baksan. Bir. Erkek. İki. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. 8 Dur.
Bereket ol. Yuttun oğlum, yuttun. Otur, otur. Otur. Bereket ol. Rahmet senge, rahmet. Bereket ol. Yok. Ne yut kızdım? Uyuttu. Dede, şuradakini oylasın, tiç koyuyla.